Dasturimizda agrar soha mavzusi. Ma'lumki, qishloq xo'jaligida g'alladan mo'l va sifatli hosil yetishtirish uchun erta bahordan mineral o'g'itlar bilan oziqlantirish, begona o'tlar, kasallik va zararkunandalarga qarshi kurashish kabi agrotexnik tadbirlarni qo'llash talab etiladi. Paxtakor tumanida tashkil etilgan seminar shu mavzuda bo'ldi. Hadima yurtimizga bahor keladi. Ko'kda quyosh charaqlab, havo harorati ham iliqlashdi. Tabiat uyg'onib, dalalarda bahorgi yumushlarga kirishildi. Jumladan Paxtakor tumanida ham mirishkorlar qishloq xo'jaligi sohasida mavsumiy yumushlarni boshlab yubordi. Fermer xo'jaliklarida g'alla parvarishi, mineral o'g'itlar bilan oziqlantirish, dala chetlarini tartibga keltirish, irrigatsiya tarmoqlarini yaxshilash hamda ariqlarni betonlash ishlari olib borilmoqda. Eng asosiy tadbirlar g'alla maydonlarida olib borilyapti desak xato bo'lmaydi. Sababi bobo dehqonlar va soha mas'ullari xalqimiz rizqi bo'lgan g'alladan bu yil ham yuqori hosil olish harakatida. Buning uchun esa zarur agrotexnik tadbirlarni sifatli tashkil etish kerak bo'ladi. G'alla maydonlarida uchraydigan eng bizda ashaddiy begona o'tlardan bo'lgan yovvoyi suli, gandumak deymiz, yopishqoq o't, perko, rapis, keyin yovvoyi turib degan har xil shu begona o'tlar qarshi birinchi navbatda o'sha ta'sir qiladigan gerbitsidlarni tanlay bilish va vaqtida va o'z shu me'yorlarda ishlay berishimiz kerak. 5-6 gradusdan o'rtacha harorat ko'tarildimi, bu g'allada zang kasalligini kelib chiqishga eng yaxshi sharoit bo'ladi. Mutaxassislarning tavsiyasi bilan kerakli fungitsidlarni tayyorlab, buni ham iloji boricha shu gerbitsidlar bilan qo'shib bir vaqtda o'zida olib borish kerak. O'sha suv ta'minoti qiyin bo'lgan joylarda g'allamizning rivoji ko'pchilik joylarda kechroq bo'lyapti. Bunday maydonlarda albatta o'sha maydonlar 3-4 chimbark holatda turibdi. Buni tezlik bilan tuflatib olishimiz kerak. Jizzax viloyat fermerlar kengashi, urug'chilik instituti mutaxassislari, o'simliklar karantini va himoyasi boshqarmasi vakillari hududdagi fermerlar bilan birga joylarda g'alla parvarishining borishi bilan tanishish asnosida zaruriy tadbirlar xususida muloqot qildilar. 160 gektar g'alla ekkanmiz Alekseyevich navidan. Sentyabr oyining oxirida, oktyabr oyining birinchi 10 kunligida 250 kilodan ammofos gektarga 5 tonnadan mahalliy go'ng chiqarib texnika yordamida sepganmiz. G'allamiz rivoji hozirgi kunda yomon emas. Birinchi sulfat ammoni 200 kilodan yanvar oyida berdik. 200 kilodan selitra sepdik. Mana endi hozir begona o'tlarga qarshi fungitsidlarni sepib, orqasidan yana suv ochib g'allaga ishlov beramiz. Zang kasalligi bugungi kunda havoning yuqori namlik bo'lib kelayotganligi sababli uchrash ehtimoli yuqori. Hasharotlar, begona o'tlar ham uchrashi kutilmoqda. Shuning uchun fermerlarimiz bilan dolzarb 40 kunlik tadbirlari tashkil etildi. Ushbu tadbirlarimiz 16 fevraldan 28 mart kunigacha davom etadi. Shu kuni o'rganish va bahorgi yumushlarni tashkil etishda zaruriy tavsiyalarni yetkazish maqsadida mas'ullar tumandagi Yakbekzod, Majid ota va Tavra singari fermer xo'jaliklari dala maydonlarida bo'ldi. 2026 yil hosil uchun ekilgan g'alla maydonlarida olib borilayotgan bahorgi agrotexnik tadbirlarni o'z vaqtida bajarilishi hamda ekilgan g'alla maydonlarini zang kasalligi va begona o'tlarga qarshi profilaktik kurashlarni olib borishda e'tibor qaratish kerak bo'lgan jihatlar tushuntirildi.